Bismillahirrahmanirrahim. 7. ve 8. derslerini müstahkemleş. Yani 7. ve 8. dersini yaşı özleştirdik mi, yok mu? Onu məşq geçkende bilib olamız. Mene 8. məşq. Quyudaki fiillerden qaysi biri sahih? Ha? İsim ve fiil, unga kesel harf qoşilganligi etibarı bilen, yoki qoşilmaganligi etibarı bilen, 7 qismga bölünendi. Dedik ki 7. derste. Kesel harf neçte deyilse, 3'te deyildi. Vav, alif, ya. Demek, sahih nime idi? Onun tarifi, kelimenin fası, ayni ve lamı barabara da illet harf bölmeydi ve iki cinsten bölgen bir harf kelmeydi. Yani bir harf iki bar tekrarlanmaydı dedik. Ayrım kitaplarda sahihini özünü üç kısımda bölüşedi. Birinci kısmı salim deyildi. Yani şu salim özümüzde, yani şu kitaptaki sahih. Yani kelimenin fası ve ayni ve lamı barabara da kesel harf bölmeydi. İkincisi, mahmuz deyiladi. Biz bunu o'rdik. Mahmuz o'sha kalimaning ayni yoki lomi yoki fosi barobarida hamza kelsa, uni mahmuzul fo, mahmuzul ayn yoki mahmuzul lom deyiladi. Mana shuni mahmuz ikkinchi qismga bo'lishadi. Sahihani ikkinchi qismiga. Uchinchisi mudaf deyiladi. Mana ya'ni ikki harf bir jinsdan bo'ladi. Kalimaning ayni va lomi barobarida İki harf bir cinsten bo'ladi. Mudaf ikkiga bo'linadi. Mudaf sulosi, mudaf rubai. Mudaf sulosi nima edi? Kalimaning ayni va lomi barobarida ikki harf bir cinsten bo'ladi. Mudaf rubai esa-chi kalimaning fosi va birinchi lomi va ayni va ikkinchi lomi bitta bir xil harf bo'ladi. Ya'ni ikki harf bir cinsten bo'ladi. Ayrim kitoblarda shunday kelgan. Sahih 3 qismga bo'linadi: salim, mahmuz, mudaf deb. Bizning kitobda esa alohida sahih deyildi, bo'ldi. Mudaf misol nima edi? Kalimaning fosi barobarida kasal harf bo'ladi. Uni o'tdik. Ajvafchi kalimaning ayni barobarida kasal harf bo'ladi. Noqis kalimaning lomi barobarida kasal harf bo'ladi. Lafif kalimaning ayni va lomi barobarida kasal harf bo'ladi va multavi kalimaning fosi va lomi barobarida kasal harf bo'ladi dedik. Agar kalimaning ayni barobarida hamza kelsa, mahmuzul fo. Fosi barobarida, uzr. Kalimaning fosi barobarida hamza kelsa, mahmuzul fo. Ayni barobarida kelsa, mahmuzul ayn. Lomi barobarida kelsa, mahmuzul lom deyildi. Xo'p, ana endi biz shunda ana shu 7 qismni biz ajratamiz. Qaysi biriga tegishliligini mana bularni. Vado'a mana qo'ydi degani. Va do'a qo'ydi o'tgan zamonda. Qo'ydi. Demak, fa'ala vaznida kalimaning asli harfi 3 ta. Bu nima bo'ladi? Sulosi bo'ladi. Kalimaning asli harfiga chetdan qo'shilmagani uchun sulosi mujarrad bo'ladi. Avvalgi darslarni ham takrorlab olaylik. Demak, vado'a bo'ldi. Kasal harf 3 ta edi. Vav, alif, yo. Mana bu yerda vav turibdi. Kalimaning ayni barobaridami, lomi barobaridami? Kalimaning fosi barobarida illet harf turibdi mana, demek buni misol deymiz. Qala mana, qala aytdi, dedi degan. Aslida qavala bo'lgan. Ya'ni mana bunday holatda bo'lgan. Qoidaga binoan qolaga alishib ketib qolgan. Demak, qavalada 3 ta harf ekan mana fa'ala vaznida. Kalimaning ayni barobarida kasal harf bo'lsa nima bo'lar edi? Ajvaf bo'lar edi. Demak, bu ajvaf ekan. Akala mana yedi degani. Kalimaning fosi barobarida hamza turibdi, nima deymiz? Mahmuzul fo, ya'ni kalimaning fosi hamzali deymiz. Qoma mana turdi, o'rnidan turdi degan. Aslida qo va ma bo'lgan. Demak, bu yerda fa'ala vaznida. Kalimaning ayni barobarida illat harf kelsa, uni nima der edik? Ajvaf der edik. Mariya domani kasal bo'ldi degani. Mariyada kasal bo'ldi. Kalimaning fosi va ayni va lomi barobarida kasal harf yo'q. Va nima yo'q? Ikki harf bir jinsdan kelmayapti, ya'ni bir jinsdagi harf ikki bor takrorlanmayapti. Demak, bu sahih. Satara berkitdi, satr qildi, yashirdi degani. Mana kalimaning fosi va ayni lomida hech qanday kasal harf yo'q. Demak, bu sahih. Radiya rozi bo'ldi degani. Kalimaning fosi sog'lom, ayni sog'lom, lomi esa kasal harf. Kasal harf 3 ta edi. Vav, alif, yo. Demak, kalimaning lomi barobarida kasal harf ishtirok etdimi? Nima deymiz buni? Noqis deymiz. Cho'loqlanib yuribdi. Oyog'i kasal deymiz. Vasaba sakradi degani.
Demek fe'ile vazinde kelimenin fa'lısı beraber de kesel harf. Bunu ne dediğimiz? Deyimiz bunu misal deyimize ve fe'mene. Toldurmak, yani toldurdu, becerdi degeni. Demek kelimenin fa'lısı illetli, aynı sağlam, lamı illetli. Kelimenin fa'lısı ve lamı illetli harf bolsa, onu ne der idik? O Multavi der idi ki. Hab qara oqadı degen kelimenin fa'lısı sağlam, ayni sağlam. Lamada ise hamza turibdi. Nima deymiz? Mahmuzul lam. Bu kelimenin lam hamzali deymiz. Bu fe'lni. Ahaza men aldı degeni. Hamza turibdi. Demek kelimenin fa'lısı hamzali mi? Mahmuzul fa'l deymiz. Madda cho'zdi degeni. O'zi aslida madada bo'lgan mana. Madde bo'lgan. Qoidaga binoan madde bo'lib ketgan, demak, madde ikki jinsdan. Mana d ikkalovini ham jinsi bir xil takrorlandi. Kalimaning ayni va lomi barobarida ikki jinsdan bo'lgan bir harf keldi. Ya'ni ikki harf bir jinsdan bo'ldi. Uzr. Ikki harf bir jinsdan bo'ldi. Kalimaning ayni va lomi barobarida. Demak, bu mudoaf deyiladi. Valiya mana Demek kelimenin fa'lısı illet. Aynı sağlam. Lam illet. Bunu ne dediğimiz? Mul te vi dediğimiz. Kengisi marra. Marra kaysenge kadar yedi. Marra aslında marara bugün. Demek Marara bo'lgan bo'lsa, ikki harf bir jinsdan bo'ldi. R ikki bor takrorlandi. Kalimaning ayni va lomi barobarida ikkita harfni ham jinsi bir xil bo'ldi. Demak, bu mudoaf. Valiya degani yaqin bo'ldi, tutashdi degani ma'nosi. Keldi yoki. Sa'ala mana so'radi. Sa sog'lom, ya'ni Kelimenin fa'ile vaznede fa'sı sağlam, lakin ayni hamza. Bunu ne deyimiz? Mahmuzul ayn deyimiz. Hobbalarını özleriniz tapasızlar. Men ahırda mana bunu eytey. Ra'a kurdu deyen mene. Kelimenin fa'sı sağlam. Ayni ise hamzeli. Lami ise kesel harf. Bunu ne deyimiz? Bunu Mahmuzul ayn deymiz va naqis deymiz. Ham ayn hamzali ham lomi kasal harf va naqis deymiz. Mana xuddi shunday, mana ya isa kalimaning fa'lisi kasal va ayni esa hamzali. Buni mahmuzul ayn deymiz hamda misol deymiz. Aba mana bu yerda kalimaning fa'lisi hamzali, lomi esa naqis. Demek mahmuzul fa bo'ladi hamda naqis deymiz. Ikkala uni aytamiz. Tushunarliya? Buni eslab qolamiz. Xo'p, 9-mashq. Quyidagi ismlardan qaysi biri ismi jomid va qaysi biri ismi mastarligini ayting debdilar. Ism ikki qismga bo'linar edi. Nimani e'tibori bilan? Turlanish yoki turlanmasligi e'tibori bilan. Turlanadigan ism nima edi? Ismi mastar edi. Turlanmaydigan ism esa ismi jomid. Jomid degani qotib qolgan degani. Mana shu yerda biz qaysi bir ismi jomid, qaysi biri ismi mastarligini ajratib berishimiz kerak. Hibrun siyoh degani. Bu ismi jomid bo'ladi. Ayni qayerda degani jomid ism bu turlanmaydi. Turlansa u ismi mastarga kiradi. Ma nima degani? Ismi jomid. Haza bu degani ismi jomid. Qiroatun o'qimoq degani. Demak, nima dedilar muallif? Ismi mastar o'zbekchaga tarjima qilganimizda moq, mak qo'shimchasi bo'ladi dedilar. Qiroatun mana o'qimoq. Bu nima bo'ladi? Ismi mastar bo'ladi va mana shu ismi mastardan biz ishtiqoq. Keyingi darsda inshaalloh o'tamiz. Ishtiqoq degani mana shu ismi mastarini ichidan yorib qolgan kalimalarni yasaymiz. Masalan, qiroatun o'qimoqdan biz qora
ani yasaymiz, o'qidini yasaymiz yoki yaqaro'u o'qiyaptini yasaymiz. Yaqra'uni yasaymiz, o'qiyaptini. Yoki iqra'ni yasaymiz, o'qigin. Demak, qiroatundan biz nega turlanadigan ism deyildi? Turlanadi bu. Ya'ni mana shu qiroatun degan mastar ismdan biz qolgan kalimalarni turlaymiz, yasaymiz. Shuning uchun buni ismi mastar deyildi. Ismi jomatda esa hech qanday yasa olmaymiz. Faqatgina ko'pligi kelib qolishi mumkin. Fasnun sinf degani mana. Bo'ldi. Bu yerda maq yoki mak yoki ish degan o'zbekchada tarjimasi yo'q. Bu ismi jomat. Kitabatun yozmoq. Mana ismi mastar bo'ladi. Kitabatundan kataba yozdini yasaymiz. Yaktubu yozyaptini yasaymiz. Uktubi yozginni yasaymiz. Mana shu yozdi, yozyapti, yozginni yasaymiz. Mana shuni yasay olsak kitabatun mastar bo'ladi. Tabashiru bor degani. Bo'ldi. Tabashiru bor. Undan hech qanaqa mana bunga o'xshab yozmoq, yozdi, yozyapti, yozdini yasay olmaymiz. Bu ismi jomid. Hifzun. Yodlamoq. Mana oxirida o'zbek tilida moq bor. Demak, bu ismi mastar. Qu'udun o'tirmoq degani. Demak, bu nima bo'ladi? Qu'udun o'tirmoq oxirida moq bo'ldimi? Demak, bu ismi mastar bo'ladi. Man kim degani? Duxulun bu ismi jomid bo'ladi. Duxulun kirmoq degani. Demak, oxirida moq bor. Kirmoqdan biz nimalarni yasay olamiz? Da xala kirdini yasaymiz. Yadxulu kirginni yasaymiz. Va udxul kirni yasaymiz, ya'ni ichkariga kirni yasaymiz. Mana yad xuluni yasaymiz va masalan, la tadxulni ham yasasak bo'ladi. Kirmagin degan. Uni keyingi darslarda inshaalloh o'tamiz. Asosiysi mana shu ismi mastardan mana duxulun degan kirmoq degan ism mastardan biz har qanday narsani yasaymiz, ya'ni o'ziga kerakli bo'lgan narsani ichidan yorib olamiz. Lekin ismi jomiddan shu bakun deraza bo'ldi. Hech narsa yasay olmaymiz. Faqat ko'pligi kelishi mumkin shababiku bo'lib. Baytun uy ismi jomid, bu ham ismi jomid. Shurbun ichmoq. Mana oxirida moq bor, demak bu ismi mastar. Lahmun go'sht. Go'shtdan hech qanday narsa yasay olmaymiz. Faqat go'sht yasashimiz mumkin, go'shtlarni. Luhumun bo'lsa kerak ko'pligi. Siyahun qichqirmoq mana. Xorozni qichqirishi siyahun. Demak, oxirida moq qo'shimchasi bormi? Buni ismi mastar deymiz. Bugungi darsim shundan iborat ekan. Vallohu a'lamu bis-savob.